Agar yer yuzida atigi 100 kishi qolsa nima bo'lardi? Keling kayfiyat uchun faraz qilib ko'ramiz. Tasavvur qiling, bir kuni uyg'onsangiz 8.2 milliard odam g'oyib bo'lib qolgan. Dunyo shunchalik bo'shab ketganki, boshqa bir odamni topish deyarli imkonsiz. Kimnidir uchratish uchun siz butun Alyaska bo'ylab yurishingizga to'g'ri keladi. Boisi so'nggi 100 kishi bir joyda to'plangan bo'lmasdi. 60 nafari Osiyoda, 14 nafari Shimoliy va Janubiy Amerikada, 11 nafari Yevropada, qolgan 15 nafari esa Afrikada bo'lardi. Shu bilan birga aniq sabablarga ko'ra Avstraliya butunlay bo'shab qolardi. Sivilizatsiya yo'qolgach, tabiat yana butun sayyorani egallaydi. Osiyo o'rmonlari butun shaharlarni qoplab, Afrika savannalari yuzlab chaqirimlarga kengayadi. Amazon o'rmonlari esa Janubiy Amerikaning katta qismini egallardi. Elektr tarmoqlari ishdan chiqardi. Internet yo'qolib, yoqilg'i zaxiralari tugaganidan keyin sayohat va aloqa ancha qiyinlashardi. Dunyoda juda oz odam qolganligi sababli insoniyatning faqat ikki yo'li bor edi: birlashish yoki yo'q bo'lib ketish. Lekin ular qayerga borishlari mumkin? Ideal variant sifatida Yevropa eng yaxshi tanlov bo'ladi. Chunki bu yerda iqlim qulay va xavfli hayvonlar kam. Bu esa insoniyatga qaytadan tiklanish imkonini beradi.